Bugungi kunda internet bilim olish va axborot almashishining eng tezkor manbasiga aylandi. Ayniqsa, Wikimarafon loyihasi o'zbek tilini raqamli olamda rivojlantirish va ona tilimizdagi ma'lumotlar bazasini boyitishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. To'g'ri aytasiz, ushbu loyiha tufayli O'zbekistonning boy tarixi, madaniyati va bugungi salohiyati haqidagi ma'lumotlar nafaqat o'zbek tilida, balki xorijiy tillarda ham keng yoritilmoqda. Wikipediyaga joylangan har bir maqola milliy qadriyatlarimizni dunyoga tanitish va yoshlarni ilmiy ijodga yo'naltirish uchun katta imkoniyatdir. Xo'sh, loyiha doirasida bugun qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Navbatdagi lavhada Wikimarafon loyihasining faoliyati haqida so'z yuritiladi. Wikimarafon loyihasi o'zbek tilini rivojlantirishga qaratilgan bo'lib, bugungi kunda Wikipediyadagi o'zbekcha maqolalar soni 330 ming tani tashkil etadi va bu statistika bilan dunyo reytingida 38-o'rinni qayd etgan. Loyihaning bosh maqsadi nafaqat son, balki sifatdir. Ma'lumotlarning aniqligi va ilmiy asoslanganligi asosiy mezon etib belgilangan. Natija esa kutilganidan ham a'lo. Birgina 2026-yilning yanvar oyida o'zbekcha Wikipedia sahifalariga 45 milliondan ortiq murojaat qilingan. Maqolalardagi so'zlar soni esa 65 milliondan oshdi. Bu ko'rsatkich o'zbek tilidagi bilimlar bazasi naqadar jadal kengayotganini ko'rsatadi. Jahon internet tarmog'ida o'zbek tilidagi milliy ma'lumotlar bazasini ko'paytirishga qaratilgan Wikimarafon loyihasi 2022-yil 20-may sanasidan Wiki stipendiya nomi ostida o'z faoliyatini boshlagan. Hozirgi kunga qadar 70 dan ortiq yoshlarni biz stipendiyalar bilan taqdirlaganmiz. O'tgan 3 mavsumda loyiha yoshlarimizga turli xil stipendiyalar taqdim etish orqali Wikipediyani boyitishga qaratilgan bo'lsa, 4-mavsumdan boshlab bo'lsa, loyihani professional mavsumlari boshlandi, ya'ni maqolani xuddi kitobda tarjima qilgandek tarjima qilish boshlandi. O'zbek tilida to'ldirish boshlandi. Loyiha davomida turli xil ost loyihalarimiz amalga oshirilgan. Wiki ayollar, Wiki ta'lim, Wiki olamgoh, eng muhimi Wiki tarjima marafoni hisoblanadi. Bunda O'zbekistonga oid maqolalar boshqa tillardagi Wikipediyalarga tarjima qilingan. Hozirgi kunda 300 dan ortiq tillarda Wikipediya mavjud. 2023-yilda loyiha davomida tarjima marafoni o'tkazilgan. Bunda o'zbekcha Wikipediyadagi ahamiyati yuqori, ya'ni O'zbekiston uchun ahamiyati yuqori bo'lgan maqolalar boshqa tillardagi Wikipediyalarga fransuz Wikipediyasi, nemis Wikipediyasi, ingliz Wikipediyasi va ruscha Wikipediyalarga tarjima qilingan. Wikimarafon doirasida maqola yaratish jarayoni qat'iy 3 bosqichli tizim asosida yo'lga qo'yilgan. Ya'ni ishonchli xalqaro manbalar saralanib, mahorat bilan o'zbek tiliga o'giriladi. Matnlar imlo, uslub va ensiklopedik qoidalar asosida mutaxassislar tomonidan sinchiklab tekshiriladi. Tayyor material platformaga yuklanib, barcha uchun ochiq va bepul bilim manbaiga aylanadi. Hozirgi kunda loyiha davomida o'zbekcha Wikipediyaga huquq, tarix, siyosat va hozirgi kunda rivojlanib borayotgan sohalardan biri sun'iy intellekt, robototexnika va kitoblar, adabiyot sohasi maqolalar joylab kelinmoqda. Sun'iy intellekt ham ma'lum bir joydan ma'lumotlarni olib bizga qayta ishlab beradi. Ya'ni o'zi idrok qilish darajasiga hali yetib borgani yo'q. Shuning uchun aytish mumkinki, o'zbek tilidagi eng katta onlayn baza, onlayn ensiklopediya bu o'zbekcha Wikipediya hisoblanadi. Biz o'zbekcha Wikipediyada qancha ma'lumotlarni ko'paytirsak, ishonchli ma'lumotlar bilan boyitib borsak, bora-bora kelajakda ham va hozirgi davrda ham sun'iy intellektni, ChatGPT bo'ladimi, DeepSeek bo'ladimi, Grok bo'ladimi, barchasini ma'lumot berishi aniqlashib va bizga to'g'ri ma'lumotlar berishni boshlab boradi. Ma'lumotlarning ishonchligiga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda o'zbekcha Wikipediyani ham qolgan Wikipediyalar singari o'zini administratorlari, xulosa chiqaruvchi, eski holga qaytaruvchi kabi maqomga, ya'ni statusga ega foydalanuvchilar bor. Ular tomonidan doimiy tarzda Wikipedia nazorat qilib boriladi. Undan tashqari, xohlagan ko'ngilli inson ham Wikipediani o'zi ma'lumotlarning to'g'riligini yoki xato bo'lsa, bemalol to'g'rilab qo'yishi mumkin. Faqatgina bir narsaga e'tibor qaratish kerak. To'g'rilanayotgan, kiritilayotgan ma'lumot manbaga asoslangan va ensiklopedik ahamiyatga ega bo'lishi kerak. Bunday tizimli yondashuv internetdagi tarqoq yoki noaniq ma'lumotlar o'rnini ilmiy asoslangan kontent bilan to'ldirmoqda. Eng muhimi, endi dunyo ahli O'zbekiston haqidagi ma'lumotlarni xolis va aniq manbalardan olish imkoniga ega bo'lmoqda. Wikimarafon loyihasi nafaqat o'zbek tilidagi ma'lumotlarni boyitadi, qolaversa O'zbekiston haqidagi bilimlarni jahon auditoriyasiga yetkazadi. Har bir maqola milliy madaniyatimiz va tariximizni keng jamoatchilikka yetkazishdagi muhim vositadir. Zokir Mo'minov, Islombek Abdunabiyov bugun dastur uchun.